Er xotin orasida janjal chiqdi. Jahldan aqlini yo'qotib, tilini tiyolmagan er xotiniga sendan ajralaman va seni faqat baxtsiz, nursiz va omadsiz bir kunda nikohimga olaman deb baqirdi. Ayol ko'z yosh qilib ota uyiga ketdi. Er esa jahldan tushib, tinchlangach qilgan ishi aytgan gapidan pushaymonlik bo'ldi. Qishloq imomining oldiga borib, unga hamma gapni gapirib bergan edi. Imom, men bunga fatvo bera olmayman. Bunday kunni qayerdan topamiz? Sen shahar muftisiga bor, u biror yechim topar dedi. Ertasi kuni yigit shaharga tushib muftiyga uchrashdi. Muftiy ham qishloq imomidan orttirib bir narsa demadi. Unaqa kunni qayerdan topamiz dedi yelkasini qisib. Yigit muftiyatdan umidsiz alpozda chiqib bir do'kon yonida uzoq o'tirdi. Do'kon egasi yigitni gapga solib dardini so'radi. Qayg'usi qalbiga sig'magan yigit do'kondorga hamma gapni aytib berdi. Do'kon egasi yigitni eshitib bo'lgach shunday dedi: "U ana bu yupun kiyingan, sochlari paxmoq, aftangori bir ahvoldagi odamdan dardingning davosini so'ragin, undan bir gap chiqadi." Yigit chiqmagan jondan umid deya borib faqirga qayg'usini so'zlab berdi. Faqir kishi o'ychan tinglab turdi-da so'radi: "Bomdod namozini o'qidingmi?" "Yo'q" dedi yigit. "Uxlab qopman, ulgurmadim." "Bugun ota-onangdan hol ahvol so'radingmi yoki ularni duo qildingmi?" "Shaharga kelishim kerak edi, shuning uchun ular bilan uchrashgani vaqtim bo'lmadi" deb javob berdi yigit va hayron bo'lib so'rovchiga tikildi. Faqir kishi yana so'radi: "Bugun Qur'on o'qidingmi?" "Vaqtim bo'lmadi, o'qiy olmadim" dedi yigit. Faqir kishi taassuf bilan bosh chayqadi va "Bor. Rafiqangni bemalol nikohlab ol. Bomdod namozi o'qilmagan, ota-onadan hol ahvol so'ralmagan, ularning haqqiga duo qilinmagan va Qur'on o'qilmagan kundan baxtsiz, nursiz va omadsiz kun bo'lmaydi" deb javob bergan ekan. Xulosa, o'zingizdan azizlar.